Assalomu alaykum, bolajonlar. Yana sizlar bilan "Men kimman" qiziqarli o'yinini o'ynaymiz. Tayyormizmi? Ha. Boshladik. Ayt. Seni donaging katta yo'q. Donak? Ha. Bunga ayt. Sendan hamma axborot oladi. Axborot? Kitobmi? Yo'q. Nima degandi? Donang katta. Donaging katta. Shaftoli. Yo'q. Ayt yana. Toli. Ayt yana. He, bo'ldi. Shaftoli emas-ku. Ayt. Oxirmidi? Yo'q. Ayt narsa. Anavi sen to'rtburchak shakldasan. To'g'ri to'rtburchak. Ketma. Yo'q. Sen ayt. Sen mevasan de. Sen mevasan. Juda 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 juda. Sherigi nima edi? O'rik. Men nimaligini bilaman. Ayt. Telefon. Yo'q. Nima? Hamma uyda borsan. Ol. Hamma uyda eshikmi? Axborot olasan. Devorda ilinib turasan. Devorda ilinib turadi. Nima As- turadi? Kiyimmi? Aa, fana! Mana Televizor. axborot olasan. Bolajonlar bilan xayrlashamiz. Voy.